Restoranda bitta porsiyasi palon puli o'sha xuruseshi baqlajon salatini tempura un solmasdan uy sharoitida qanaqa qilib tayyorlanishini bugun sizlarga o'rgatib qo'yaman. 4 ta baqlajondan 2,5 porsiya baqlajonli salat tayyor bo'ladi. Shunga yarasha o'zingizlar hisob-kitobini qilaverasizlar. Yuvilgan baqlajonlarni po'stidan artib olib, videoda ko'rsatganimdek qilib to'g'rilaysiz. Ular uchun oliy navli un, manda har doimgidek turon unlari, jo'xori uni, kukuruzning kraxmal, tuz solib bitta aralashtirib, oxirida gazirovkali suv solib bo'tqa holatida qilib tayyorlab olasizlar. Aynan sizga o'rgatgan ushbu qilari 1 kilosini 60 mingdan sotishadi. Hamma ham bu qilari topolmaydi. Oldindan qizdirilgan yog'da har bitta baqlajonni bitta-bittadan solib qovurib olasizlar. Endi bo'lsa salatni yig'ib olamiz. To'g'ralgan pomidor, rukola solasizlar, aroyda sousini solib bitta aralashtirib, issiqligida dasturxonga tortasizlar. Agar men ko'rsatgan dekor bilan dasturxonga tortsanglar, kelgan mehmonlar lol qoladi. Tayyorlanishi juda ham oson bo'lgan ushbu retseptni hoziroq saqlanch qilib, qarindoshlar gruppasiga ham yuborib qo'yinglar. Bu yog'i kanikul, 3 oy kanikulda bolalarning kiyimi bir kunda 2 mahal. Ekonili 5 litrli suyuq gelidan olib qo'ysanglar, menimcha sizlarga 1,5 oyga bemalol yetadi. 3-4 kilo kiyimlar uchun aynan videoda ko'rsatganimdek grammajda solasizlar, bo'lmasa ko'pirib toshib ketadi.